E'tibor markazingizni O'rtoqlar algoritmi to'g'risidagi shakarchilar mahallasiga qaratamiz. 3 sotuvli maydonga ega bo'lgan 2 qavatli plus podvallar yaxlit qilingan mana shu xonadonimizni ko'rsatib beramiz hozir sizlarga. Videoni oxirgacha ko'rib tursanglar, narxlarini ham aytib o'tamiz. Binoni ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli uslubda qurib bitkazilgan. Mana endi kirib kelish darvozaxona naves qilingan, bitta avtomobil qo'yish uchun joyi bor va bu yerda mana kichkina asosiy eshigi ham bo'yapti. Endi uyi ichiga kiramiz, xonalar bilan tanishib chiqamiz. Uyga kirishdan oldin bu yer burchini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Hovli uchun umumiy hojatxona qoldirilgan. Qani marhamat, kelinglar. Uyga kiraverish mana shu yo'lak bilan hol ulanib ketgan. Ko'rib turganingizdek, kattagina hol. Buni xohlasangiz bu yerdan bo'lib alohida xona qo'yarsa ham bo'ladi. Va yurib kelganimizda chap qo'limizda oshxona bo'yapti, marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Oshxona, oshxonamizning yonida umumiy hojatxonasi. Va bu yerda bitta yotoqxona. O'ng tarafdan bo'lsa, mana kattagina mehmonxonamizni ko'rasizlar. Orqa hovlisi ham bor o'rtoqlar. Orqa hovlini ko'rsatib o'tamiz. Kattagina keng qoldirilgan. Bu yerda yozgi oshxona qilish uchun joy mo'ljallangan va basseyn uchun ham joy bor. Endi podvalni mana qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Bu yerdan podvalga tushyapmiz. Podval bu yerda yaxlit qilingan, faqat o'rtada mana bunday devor olib bo'lib qo'yilgan. O to'g'rini ko'rsatib o'tsa, ko'cha, ya'ni hovli tarafdan tushiladigan joy. Hovlidan ham ya'ni tushsa bo'ladi. Mana binoni ichidan ham tushishi ko'rdingiz. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ketdik, ikkinchi qavatga ko'tarildik. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tarafdagi birinchi xonani ko'ramiz. Bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va shuni yonginasida bitta umumiy hojatxonasi bo'yapti. Va bu yerdan mana chap qo'lda ikkinchi bolalar xonasini ko'ramiz. Bu yerda yana bitta xona qoldirilgan, alohida kiyimlarni qo'yish uchun garderobni xona qilinadi. Va bu yerda yana bitta xona, buni xohlasangiz ikkinchi qavat uchun mini zal qilib qo'yasizlar, xohlasangiz yotoqxona. Endi oxirgi 4-chi xonani ko'rsatamiz, ikkinchi qavatdagi. Mana marhamat. Kattagina keng bu yotoqxonamiz ichida yuvinish xonalari bilan birgalikda, marhamat. Bu yoq burchagida bo'yapti. Ana endi mana balkoni bor. Mana kichkinagina balkon. Tepadan bitta ko'rsatib o'tamiz xona uyimizning planirovkasini. Ko'rib turganingizdek, mana shu uyimizdan ikkita qurib qo'yilgan. Sizlarga hozir bittasini ko'rsatdik. 3 sotuvli maydonga ega bino, 2 qavatli plus podvallar yaxlit qilingan. Binoni podvali 1-chi va 2-chi qavati 416 kvadrat metr. 2-chi qavatda 4-ta xona, 1-chi qavatda 2-ta xona, 1-ta hol va orqa holidan iborat. Egalarining raqamini video ostida qoldiramiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olasizlar.